Ismingiz nima? Ishay So'xlo. Farruxovich. Farruxovichmisiz? Dadangiz Farruxmi? Ha. Nechinchi sinf o'qiysiz? Ikki. Ikki? Uch. Ha. Muallimingizni yaxshi ko'rasizmi, nanangiznimi? Va nanamni. Dadanichi? Dadamni. Katta bo'lsangiz kim bo'lasiz? Samolyotchi bo'laman. Oo, katta samolyot haydaysizmi ham? Ha. Nechta qo'lingiz bor? Hayotda kichkina samolyot ko'ryapmiz. Beshta qo'lingiz bormi? Yo'q, bitta qo'lim. Nima, bittasi qochib ketganmi qo'lingizni? Barmog'ingiz nechta? Kuchlimisiz? Kuchlimisiz? Oltita. Nechta? Kuchligingizni ko'rsating bitta kuchligingizni. Oo, ana, oh, hey. Bokschimisiz, karatechimisiz? Ikkalasi ham emas. Ha? Ikkalasi ham Bokschi emas. bo'laman. Qaysi Katta jo'rangizni bo'lsam- yaxshi ko'rasiz? Katta bo'lsam bokschi bo'laman. Qaysi jo'rangizni yaxshi ko'rasiz? Muhammad Ali. Masalan, Qaysi jo'ra emasman-ku. Qaysi sinfdoshingizni yaxshi ko'rasiz? A? Qaysi sinfdoshingizni yaxshi ko'rasiz? Yo'q, ben ko'p hech Yaxshi ko'rmaysanmi? Ukangni yaxshi ko'rasanmi? Ha. Молодец. Меня любого просто.